Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 9-cı qetimlik Dünya Qeyrindaşlıq Şərq Türkistanlıqlar Qeyrindaşlıq Şığınığa turuptumuz hazır. Yığında nereden qatnaşıvatsınız? Özünüzü qısqaça belirtiniz turgan bolsanız. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من жығынға Түркиядан қатнашып атырмын. Bu меніңки Dünya Şərq Türkistanlıqlar uçuruşuğa 3-cü qetim qatnaşışım. Bu qeyrindaşlıq жығыны təklif bilan da qatnaşdıq. Uçuruşuş nəhayət yaxşı oldu. Nəhayət yaxşı temalar müzakirə qılındı. Dünyanınki hər qaysı joylardan kelgan Şərq Türkistanlıq qarindaşlarımız bilan uçuruş fürsəti oldu. Neçə yil görüşməyən qarindaşlarımızla uçraşdıq. Xuddi görüşməyən yaxın ukunlarımızdek ulanı görüp nəhayət xoşal bulduk. Allah subhanahu wa ta'aladan muşundaq yığılarını orlaştırgan qarindaşlarımızga hidayet ve mağfiret ve rahmet dileyimiz. Nəhayət yaxşı boldu hamda. Allah razı olsun. Yığından qandaq ümitləriniz var? Hamda yığın biz ümit qilgandimi yaxshi bo'ldi desak bo'ldi bu qatimgi yig'in. Chunki bu yig'inga dunyoning har qaysi joylaridan kasbiy mutaxassis olimlarimiz qatnashibdi. Jumladan masalan doktor Erkin Akram, doktor Professor Alimjon Inoyat, Avstraliyadan Abdusalom ustoz degandek ustozlar nəhayət bizga hozirgi murakkab dunyodagi Şərq Türkistan vaziyati va murakkab dunyodagi yoki o'zgarayotgan dunyodagi Şərq Türkistan ko'rishiningki yo'l xaritasi haqida muhim nutqlarni berdi. Hozir mayli tashkilotlar bo'lsin, mayli shaxslar bo'lsin, hamma odamning bu mazlumlar uchun yordam qilg'isi bor. Bir musulmon bo'lgan ekanmiz, hammamiz zulmni yomon ko'ramiz. Dinning mohiyati zulmga qarshi turish. Garchi u zolim musulmon bo'lsa-mu, shu zulmga qarshi turishimiz kerak. Endi nurg'un odamlar qanday qilsa xo'lar, nima ish qilsa xo'lar deb turayotgan vaqtida bu yig'inda shu qilmoqchi bo'lgan va qilalash imkoniyati bo'lgan bir yo'l xaritasi o'tirib qo'yildi. Ya'ni nurg'un odamning oldida harakat qilish plani yuritib berildi. Bundan keyin manda ish qilsak, biz zulm chekayotgan xalqqa foydali bir ish qila oladi ekanmiz. Biz g'oyimizga yiqilishid ekanmiz degandek nurg'un narsani bilib oldimdi. Shuning uchun mushunda yig'inlarning davomli echilishib turishini, qarindoshlarning aktiv bilan qatnashib, bu yig'inda ko'z qarashlarni o'zaro yaqinlashtirish va qilmoqchi bo'lgan xizmatlarni texmo bir oydinlashtirib, qilgan vaqtida bizningki yetmoqchi bo'lgan nishonimizga texmo asa yetalaymiz. Shuning bu yig'indan kutadiganim mushunda yig'inlarning ko'proq echilib, bu bizdek bir zulm chekayotgan millatning masalasi muzokara qilinib, texmo konkret yo'l xaritasi sizilish kerak. Ko'p rahmat. Bu yig'inninki qandaq ahamiyati bor sizcha? Bu yig'inning ahamiyati men degandek birinchi bu qarindoshlik Şərq Türkistanlıqlar qarindoshlik uchrashishi. Hamda biz bu qarindoshlik uchrashishi degandan o'zaro qarindoshligimizni chingitamiz. Bu hozir mushu bizga o'xshash millatlar yoki mana biz Uyg'urlarda azroq bir o'zaro tushunishmaslik, o'zaro bir-birini bilmaslikdan bir azroq bir har bir tashkilotlar, shaxslar o'rtasida bir orliq saqlanib qoldi ekanda. Mana mushunda uchrashishlar orqali orliqlar yiqilishadigan, tushunishmaslik masalalari hal bo'ladigan
va xizmat nishoni o'rtoqlashadigan mushundaq foydalar bo'ldi ekanda. Ana biz bir-birimizni bilmay jiroq tursak, ya'ni ayrim tursak, bu ayrimchilik kuchlik bir millatni ojizlashtirdi. Ojiz millatni yo'qotdi. Shuning uchun mushunda uçuruş orqali biz qarindoshlarimizni chingitamiz, o'zaro fikr o'rtoqlashimiz, ko'z qarash o'rtoqlashadi, bir-birimizni tushunamiz, qarindoshligimiz texim chingiydi. Bunda bo'lgandan keyin bizda bir birlik hosil bo'ladi. Bu birlik bizni nishonga yetkazishning birdan-bir kapolati. Shuning uchun shu yig'inda so'zlar bir masala muzokara qilindi. Masalan, xalqarалық bir kengash yig'inning dunyoga kelish to'g'riliq muzokaralar bo'ldi. Shu dunyoning har qaysi joylarida mazlum millat uchun xizmat qilayotgan tashkilotlar, jamoat arboblari va millat ichidan chiqqan aqlli ziyolilarimizdan tashkillangan bir oliy kengash hay'at vujudga kelsa, bu mazlum millatning masalalari mush kengashning ichida muzokara qilinib, birlik va barobarlik asosida xizmat olib berilsa degan tema nihoyatda jamoatchilikning qizg'in olqishiga erishish bilan, hammasining qizg'in ishtirok qilishi bilan bu masala muzokara qilindi. Buningdan keyin mushu hay'atningki bir vujudga chiqishni Allah subhanahu wa ta'aladan tilayman va qarindoshlarimizning mushaqda bir tirishchilik ko'rsatishini umid qilaman. Demak, mushundaq ahamiyatga ega hamda bu. Mushunda cho'ng ishlar bo'ldi. Va shuning bilan birga Misrda qarindoshlarimizning masalalari muzokara qilindi. Ular qanday yordam qila olamiz, qanday yordam qo'limizni sunamiz, ularning beshiq kelgan kunni qanday qilib ularni bu krizdan chiqara olamiz degandek masala yig'inninki muhim temalardan birisi bo'ldi. Demak, hozir duch kelayotgan masalalardan birisi mushu edi. Bu munoat yaxshi muzokara qilinib, atrofliq masalani hal qilish chora-tadbirlari o'tirib qo'yildi. Inshaalloh buningdan keyin u qarindoshlarimizga bu masaladan cho'ng yordam bo'ladi deb qarayman. Demak, mushundaq ahamiyatli ishlar muzokara qilindi. Bu yig'indan qanday umidlaringiz bor? Yig'in 9-sini devam kılavatdı. 10-sini 11-sini buldu. Bunun devam buluşu, bunun gecik paydası var. Dünyanın ki her taraftan kelgen Uygurlar, teşkilatın adamı olsun, cemiyet erbabı olsun ve ziyalı olsun, bunlar kelip, bir yere kelip, tonuşup, bilişip, birbirinin ki fikrini tonup, bilip, fikir almashtırış degandek, muşunda müzakerelerini, muhakemelerini ilip bir vardı. Bu kelgüsündeki davanın teximi güçlük mengişi ve doğru yolda mengişiğe cık bir nemisi var, töpüsü var. Bulmasa, hemmesi dünyanın tört tarafta olan ki üz bilip kıp ketken vaxtıda bir-birisi bile hemkarlık kılamaydıgan bir ahval payda oldu. Bunda yığın ular için bir münber teşkil kılgan oldu. Bular bir yerde fikir almıştırıp, ortak mağalaydıgan yollarını izlenip, ortak bir ideyelerini, ortak bir mefkure yani ideye düşüncelerini payda kılıp şununla hemmesi ortak bir yolda miniş. Yani bir yolda mağdı, bir yürek buludu hem de. Qandaq ahmiyeti var bu Tashqi Turkistonlik qarindoshliklar yig'inining? Bunun ehemmiyeti şu davaga bir çoğun bir tövbesi var. Bunda tepsili diyen vaxtıda ebemen degandek nurgun teşkilatının ki adamlarının bir yerge kilişi, bularının ki akıl fikirinin ki birleşişi ve ortaklaşışı davanın sağlam mengişiğe sebep oldu. Bomsa tört tarafta mangandan ki o dava bir yerde kılıp hemmisi özünün ki bilgen yolda mümkündü. Bunun bu ekmetin ki birisi bu. İkinci bu ekmetin ki biri bolsa, şu davanın ki yolunu kanda mengiş meselesi, kanda bir ideyeni oturup koyuş meselesi, kanda kademlerini besiş meselesi, yani bunda diyen çağda strateji, yol harita meselesi. Bu miyede talaş tartışlar oldu, bir yerde müzakere kılındı. Eğer de şundak ortak bir strateji yolumuzni kabul kılgan takdirde, o zaman yolumuz texmi kıskı buludu, kılgan hata texmi az oludu.
davanın ki nişanıga erişecekmi bir paydası boludu. Menimki hem de ehmiyet kögen nersem bu hem de. Başka qo'shimcha taklif fikrlaringiz va yoki xalqimizga demoqchi bo'lgan so'zlaringiz bor? İnşallah bu xil yığın devam kıla. İnşallah Xitay'nın ki besimlerinden tüpeyli bu dava üçün minber teşkil kılgan bu yığın toktap kalmasın dep arzu kılımın. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Dünya Şarkı Türkistanlı Qarindaşlıq yığınınki 9-cı qatımlıq turibdimiz. Siz nereden qatnaşqanlar bu yığınğa özlerini qısqacha bir tanıştırıp bergen bolsunlar. Selamun Aleyküm. Ben Obul Kasım Hacım. Finlandiya'dan geldim. Bu 9. qatımlıq Dünya Uygur Qarindaşlar uçuruşuğa qatnaşışım. Her yıl qatnaşıp kelayotgan, bir iş qata qatnaşamadım. Asasen umumimize qatnaşıp kelyapmiz. Bir yerdeki qatnaşışkin maqsadimiz her yıl müşahede dünyanın her qaysi yerlerdeki vatanimizdeki ahvali ve hazır duş kelyotgan milletimizin ahvali ve hatta tecavüzçilerin millet vatanda ilip turayotgan zulmü şu dairede keng ko'lamlik bir muzokara ilib berish, undan keyin ular qanda qarshi turish, yangi loyihalarni tuzash, undan keyin yangi fikrlarni o'rtaga chiqarish, yaxshi uchrashlar bo'ladi deb qarayman. Evet. Sizce bu yığın qanday o'tdi? Yığında qanday ta'sirot oldingiz? Yig'in yaxshi o'tdi. Qatnaşkan, başlayan günden tartib kızgın, hayacanlıklarını tartıdı. Bu yıl bizim pek hoş olan yerimiz. Nahayeti qatnaşkan adam sanımı köp, hem nahayeti bilimlik, seviyelik, meyli dini ustazlar olsun, meyli ziyadiler olsun. Bizim asası arzu kılıvatkan, bilmekçi olan nesillerimizin çık nesillerini bildik dep qarasak boladı. Özümüzün kallımızın bu bilimimizde, aşuduq bilimimizde. Nəhayət bana nisbətən şəxsi özümün göz qarashım nəhayət yaxşı oldu deb qarayman. Köp xursand bolduq. Rahmet. Bu yığınınki qandaq əhmiyyəti var sizce? Bu yığının əhmiyyəti nəhayət zor. Çünki hazırki şu ciddi vəziyyətdə qaravatımız hazır. Xitay vətəninin içində və dünyanın her qaysı yerlərdə Mısır'da bağlayatqan məsələlər var. Bir şikay niyazına aitdi. Tədirgin keçiləri, əmmədəm uykusuz, rahatsız olatıdı. Müşnə bir vəziyyətdə hazır Türkiye'ye kəlgən ballarının sanımına ait köp. Hazır yalğız Mısır'la emas, başqa dövlətlərdə bu qar qonusu olatıdı Xitay. Asasən bizdən aşı Uyğurlu yaşayatqan dövlətdə yaşaş imkaniyeti bəməslik, ulanız sürgün kılıp yaşaş imkaniyeti koymaya hem nuvayada ağır bir durumga düşüş için hareket kılatıdan. Bu ahval aslında hazır bütün Türkiye'ye kilovatkan kırındaşımız toplangan ahvalda bu ciddi bir vaziyet. Bunu bir mülahize kılış, oturup bir netice çıkarış doğrusu da nahayet önümlük dep qarayman. Çünkü bu hakta nurgun mesele oturup koyuldu. İnşallah bununki ahirisi yaxshi natijalar chiqsa deb o'ylayman. Bu yığından qandaq ümitleriniz yoki taklif fikrlariniz var? Bizim bu ümidimiz hem de bir ameli iş bo'lsa ekan deb qaraymiz hem de. Bu yerda yalğız Türkiye'deki teşkilatlarla emas, Avrupa'nın bütün dünya qarshi yerlerden kelgan teşkilatlarning vakilleri var, şu yerda turayotgan. Bundan keyin tıxımı ilaqa mening ümidim, mening berdigan tavsiyem fikrim bir ameliy ish qilishda harakatchan, biraz canlıq şekilde bu faaliyetlerini qilib bütün dünyanın her qaysi yerlerde umumyüzlük ve Xitayning ati bashirisini içip şu biz yaşayotgan devletlerde bunu bildirishimiz gerek, anlatışımız gerek. Hem ortak bir güç çıkarıp
bu tecavüzçü Xitay hakimiyetiga karşı turalaydigan bir bilim egeleri yetiştirişimiz lazım dep oylayman ben. Evet, Allah razı olsun. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Şarkı Türkistanlıklar Kıyındaşlık Yığınının 9. katamlığı turuptimiz. Siz bu yığınlığa nereden katnaştılar, özlerini kısqacha bütün sürpayamız. Ve aleykümselam. Ben Ubul Kasım, Gollandiya'dan geldim. Gollandiya'da yaşayalı 15 yıl etrafında oldu. Gollandiya'da kelgenden beri şu vatanimizde buluvatkan şu zulüm tüpeylden Uygurlarning sanımı kündün günge avıp hazır bir 2000 atrafında Uygur var. Vatandaşlar var. Şu vatandaşlar kelgendan keyin boyada bir araga kirib öz kimligimizni qo'g'dash, ham shundaqlam vatanimizda bo'layotgan shu zulmni anglatish uchun jamiyat tashkilot qurib, jamiyatimiz Yevropa Sharq Turkiston Ma'rif jamiyati, shu jamiyatninki nomida men shu hozir shuning mas'ulligida ishlayapman. Va shuninglar bilan birga Gollandiyadan bir necha tek adam bu yig'inga qatnashqili keldik. Allah razı olsun. Bu yığın qanday o'tib o'tdi, bu yığın ta'sirotlarini sizlar bergan. Yig'inni nayt yaxshi o'tyapti. Bundan burunmi bir qancha qatam men qatnashgan. Yig'inninki kun tartibi jarayoni ham bu jarayonda o'tirib qo'yilgan mavzular mavzularniki leksiya bergan ustozlar bo'lib har tarafdan foydali ham bizniki mushu hozir yashayotgan mushu vaqtdagi uyg'un yaxshi mavzular o'tirib qo'yilgan ekan. Bu mavzular ustida leksiyalar bo'ldi. Ham buning ustida savol javob ham muzokara foydali bo'ldi deb qarayman. Men shaxsan o'zim yaxshi obdan foydalandim. Shuninglar birga bu yig'in qatnashgan nurg'un davlatlardan kelgan ham Turkiyadan asosli qatnashgan qarindoshlar bilan o'rtaq bir ko'rishish, ular bilan uchrashish ham fikrda bo'lib ko'plagan tajriba almashtirish deb, ya'ni umuman cho'ng bir fursat bo'ldi deb qarayman. Ham atrofimizdagi qatnashganlar bilan suhbatlashish jarayonida har insonning zot xush bo'lganligi, foydalanganligi, umuman bu yig'indan hammamiz xushal bo'lganligimizni his qildim. Rahmat. Bu yığınning ahamiyati sizcha qanday? Bu yig'inning ahamiyati muhim. Çünkü bo'libmi hozirgi vaqtimizda biz zat uzundan beri Xitoyninki qo'l ostida zulm chekayotgan bir millat bo'lishimiz bilan bo'libmi hozirgi paytda kundan kunga bu zulmning oshib vatanimizdagi insonlarninki yashash holati qolmagan bir kunlarda bunday yig'inlarning bo'lishi pek muhim. Vatanimizdan chiqqan, chet elda yashayotgan nurg'un davlatlardagi Uyg'urlarning bir araga kelib fikr birligi o'tirg'i chiqarishi va ularninki birga kelib bir fikrda birga kelib ularninki nima ish qilish, qanday bu vatanimizga bo'layotgan zulmga qarshi qanday qarshi turish, birlikda qarshi turish, qanday strategik planlarni tuzib chiqish, bu to'g'risida taxmi anglarimizni oshirib bir xizmat qilishga bu yig'inninki bekitilishi bu bek ahamiyatli ham bek muhim deb qarayman. Sizning bu yig'indan kutgan umidingiz va taklif fikrlaringiz bormi? Bu yig'indan umidim hamda biz qatnashgandan beri abay degandek nurg'un muhim mavzular o'tirib qo'yildi. Uningga alayda fikr ahli bo'lgan ustozlar, olimlar leksiyalarni berdi. Hamda mening orzuyim mushu o'tirib qo'yilgan mushu mavzularni amaliy harakatimizga aylantirish.
Müşahede oturup koyulgan nayet mühim, yaxşı fikirler oturup koyuldu. Muşu fikirlerini emeli hayatımızda tatbiklaş, hem Türkiye'de olsun ve başka devletlerde olsun, umumen bir ittifak kılışış, bir yakiliş, bir nişan, bir gayda hizmet kılış doğrusunda nurgun fikirler oldu. Muşunu emniyet aşış, bu meniki en arzuyum. Bu yığınga bundan keyinki bu talep yoki fikrli bo'lsa, meni boshqa alaydilik ortiq nimam yo'q, ama bu yig'inniki davomli ishi. Chunki birinchi qatim yig'ilg'ilish bilan bu ish hal bo'lmaydi. Chunki bizning vatanimizniki bu vatan davosi, bu bir millatning davosi, bu bir uzun muddatli davomlashgan bir davo bo'lganligi uchun bundaq so'rinlarniki yani davomli bo'lishi, taxmi halqa ilg'or fikrlar bilan ustozlar bilan birga kelib taxm vatanimiz to'g'risida bo'layotgan bu voqealarni analiz qilish, bu davomli bu yig'inning bo'lib turishi meniki nima arzuyim. Rahmat, Allah razı olsun.